Assalomu alaykum aziz do'stlarim, siz Uzpro Live kanalidasiz. Bugun mana shunaqa mahsulotlarni ochib ko'ramiz. Ichidan pul chiqadimi, chiqmaydimi ko'ramiz. American Surprise degan mahsulot hozir O'zbekistonning ko'p joyida reklama qilishyapti. To'g'rimi, xatomi ko'rib chiqamiz. Bitta like va kanalga obuna bo'ling. Uzpro Live siz bilan Abdulaziz. Buni ko'rib chiqamiz hozirda. Birinchi keks ko'ramiz. Kecha eshitgandim, Umraga sayohat, bunda hech nima chiqmadi. Anvar, sen kuchlisan, Bahodir Jalolovdek kuchli bo'l. Bunda hech nima chiqmadi.